Bolalar hammaga salom ko'rib turganingizda, mamma yangi chiqqan pardadan, shu oyna bilan birga chiqadigan pardadan klientimizga ustanovka qilib beramiz hozir mana. Ustanovka jarayoni ketyapti. O'zimizdan magazincha oqilding akamizni chiroyli qilib master class ko'rsatib beradilar. Hozir sizlarga tayyor bo'lgan tarafini bitta ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Mana ko'rishingiz mumkin qanaqa turishini. Juda ham ajoyib turadi, xudo xolisa. Ichkaridan ko'rinishi ko'cha chotki ko'rinadi. Tashqaridan ichkari umuman ko'rinmaydi, lekin juda ham qulay narsa. Sizlarga tavsiya qilaman. Mana qanaqa ustanovka bo'lish jarayonlari. Ichlari polni tozalab chiqilinadi. Yuzaki qaralmaydi bu narsalarga ham. Melich bo'lsa ham juda ham akkuratni qo'yiladi. Ustidagi lipuchkalar silib tashlanadi birinchi o'chirdi. Ko'rishingiz mumkin ustanovka jarayonini. Agar mabodo o'zingizlar qo'ysanglar mana mana shu videoga qarab bemalol o'zingizlar ham ana qilsanglar bo'ladi, ustanovka qilsanglar bo'ladi bu narsani. Bemalol yopishtirib qo'ya olasizlar. Agar qo'ldan kesib turinib ko'rasizlar, o'xshamasa kelsanglar yana boshqatdan sotib olib o'zimizga kelaverasizlar. Albatta u hazil. O'zimizga kelsanglar chiroyli qilib ustanovka qilib beramiz. Ana Ujskiy nolida uyda qaytarishga tavsiya bermaymiz deydi-yu, xuddi shunaqa narsada. Kesildi, o'zimizga chiroyli qilib ustanovka qilib beramiz. Ichiga sekin tiqib olinadi. Barq torasiga kiradi bu ham. O'sha oynani yo'liga. Ustanovkani ko'ryapsizlar, juda ham oson desa ham bo'ladi, lekin hozgina e'tibor bilan yondashish kerak bu ishga. Chunki oyna bilan bir xil turish kerak, taxminan. Xudo xolisa. Xudo xolisa tayyor. Mana rezinkalar orasiga kirib ketadi qolgan joylari. Xolisa chiroyli bo'ladi. Afshka joyiga qaytadan taqib qo'yiladi. Xuddi shu tonirovka ko'rganda qanaqa yechilsa, xuddi shunaqa yechiladi afshka. Xudo xolisa. Chiroyli chiqdi. Ko'rishingiz mumkin. O'zim ko'rmayman, faqat ichkari umuman ko'rinmayapti. Xudo xolisa, afshka ideal. Ichkaridan ko'rinishini bitta ko'rsataman sizlarga. Ichkaridan mana bunday holat bo'ladi. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Xudo xolisa sizlarnikini ham bundan a'lo darajada qilib berishga harakat qilamiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.